Assalomu alaykum aziz obunachilar. Hozir Binance ilovasiga qanaqa qilib UZS, ya'ni o'zimizni o'zbek so'mini qanaqa qilib USDTga almashtirishni ko'rsataman. Buning uchun mana bu joyga mana Winisty tugmasiga bosiladi. Winistyga bosganimizdan keyin Winisty UZS o'shanga bosiladi. Bosganimizdan keyin do'stlar mana bu joyda mana karta, ya'ni bankovskiy kartaga bosiladi. Ya'ni Humo karta bo'lishi kerak. Продолжить. Komissiya 1%. Bosganimizdan keyin pastda mana ko'rsatilgan karta добавить qilasizlar. Mana bu joyga mana men minimalka 5000 so'm, 6500 tashiyman. Sababi nimaligini hozir sababini sizlarga keyin videoning oxirida aytib o'taman. Bir подтвердить. Оплатить qilaman. Do'stlar, minimalka bu yerda 15000 ekan. 15000 ga siz 15000 so'm bo'lgan paytida siz uni USDT ga, ya'ni dollarga alishtirish imkoni bo'ladi. Hozir mana bu yerga parolni kiritamiz. 354. И вот оплатить ga bosiladi. Оплатить ga bosganimizdan keyin do'stlar, bu joyda pul tushish momentalni yoki bo'lmasam 2 daqiqa ichida tushishi kerak. Endi keyingi qiladigan ishimiz Winistyga bosiladi. Mana boshida Winistyga bosamiz. Bosganimizdan keyin Kupitsa UZS ikkinchisiga bosiladi. Mana bu joyda mana Kupit продать bor. Endi hozir bu yerga mana Kupit hozir men hisobimga tushmagan. Mana bu joyda 9900. O'sha joyga tashlash uchun hozir menda minimalka eng kami 15000 bo'lishi kerak ekan. Hozir чуть-чуть задержка bor. To'g'ri kutamiz. Mana do'stlar, hisobimga 6400 bo'lib tushdi. Общая summa mana bu joyda mana 16355 bo'ldi. Hozir bu yerda biz minimalka agar siz USDT dollar oladigan bo'lsangiz, eng kam 15000, 16000 bo'lishi kerak. O'shaning uchun men hisobimni 16000 ga to'ldirdim. Tak, endi 16335. $1.26 hisobimga kelib tushar ekan mana. Подтвердить. 12909 kurs shunaqa ekan hozir. Перейти к активным. Mana hozir balansimga kelib tushish kerak. Mana. Mana meni hisobimga kelib tushdi. $1.26. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bosamiz. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, kommentariyaga yozamiz. Kim Binance ga registratsiya qilmagan bo'lsa, описаниеga yoki bo'lmasam kommentariyaga Binance ilovasini havolasini qoldiraman. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bosamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.